Assalomu alaykum aziz Atomichilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Atomi kompaniyasida yog'lik, lekin yuzda dog'lar uchun zo'r Atomi kompaniyasidan aqva krem naborimiz bor. Bu aqva krem nabori o'zi yozda yo'q, qishda yuzda yog'i chiqayotgan hamda yuzida dog'i bor. Homiladorlikdan qolgan kuchli dog'i bor ayollarimiz uchun tavsiya qilaman. Narxi bir 17 dollarni tashkil qiladi, 170 ming so'm. Mana shu 170 ming so'mga mana shu nabo, mana shu kremni olib, yuzingizdagi dog'ingizni bir pasta yo'qotsangiz bo'ladi. Bu yuzdagi dog'i juda ham tez ketkazadi hamda yog'li yuzlar bor ayollarimiz yog'i parchalaydigan eng zo'r krem hisoblanadi. Yozda ishlatsangiz yuzingiz oppoq, tiniq, sepkillarni ham yo'qotadigan eng zo'r Atomi kompaniyasini dog' ketkazuvchi ikkinchi kremi.